Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Namangandamiz. Saxovat Namangan fondi masalasi bo'yicha sud ishini navbatdagi majlisda bugun ko'rib chiqiladi. Soat 3:00 ga belgilangan. Ozgina vaqtimiz bor ekan. Sud jarayonini yorucha davom etamiz. Ungacha yana bir masalani ko'rib o'tmoqchimiz. O'tgan safargi suddan keyin suddagi ma'lumotlar asosida emas, undan oldingi ijtimoiy tarmoqlarda tarqagan ma'lumotlar asosida sud bo'yicha o'zim fikrlarimni ijtimoiy tarmoqda yozib qoldirgandim. Bunga Namangan viloyat adliya boshqarmasi raddiya bildiribdi. U yerda menga nisbatan, ya'ni ma'lumotni men yozgandim, menga nisbatan asossiz axborot tarqatish, sudni chalqitish iboralari qo'llangan. Aslida shunaqa bo'lganmidi? Men nimani yozgandim? Bularni bergan raddiyasiga bo'lim-bo'lim javob berish harakat qilaman. Xo'p, asossiz axborot tarqatib aholini chalg'itishdan kimga naf? Yo, men asossiz axborot tarqatmaganman, asosli axborot tarqatganman. Aytda o'zimni tahliliy fikrlarimni bildirib o'tirganman, yozib qoldirgan ma'lumotlarimda. Xo'p, bularda adliya boshqarmasini ma'lum bir qilishcha asosiy qonunbuzarlik fond tomonidan buxgalteriya hisobini yuritish bo'yicha buzilganini aytib o'tganlar. Men buni yozgan postimda ta'kidlab o'tganman, rostdan ham qonun buzilishi bo'lgan, lekin bunga sabab qidirish kerak. Qancha taqiqlar bo'lsa, fuqarolarda qonunlarda aylanib o'tish harakati davom etadi. Masalan, fond bir necha marta soliq idoralariga murojaat qilgan, ularga ochilgan korporativ kartalarga kirishni ochib berishdi, lekin vaholanki ochib berilmagan, ular majbur bo'lishgan o'zlarining nomlariga shaxsiy plastik karta ochib, unga pul tushirib, buni fond yo'lida ishlatishdi, majbur bo'lishgan. Faraz qilib ko'ring, masalan, Qoraqalpog'istonda turgan bitta fuqaro fondga yordam qilmoqchi bo'lsa, korporativ kartaga tashlashni iloji yo'q. Bankka borib 5000 so'm, 10000 so'm, 50000 so'm pulini hisob raqamiga tushirish noqulay. Shuning uchun oson bo'lish uchun kartaga pul tushirish kerak. Demak, ularda ish qiyinlashgani uchun majbur bo'lishgan qonundan chetga chiqishga, lekin maqsadlari qonunni buzish bo'lmagan. Fond rahbariyati bilan gaplashganimda ular adashmasam sudga ham bu haqda aytib o'tishdi. Shaxsiy hisob plastik kartalarga tushgan hamma xarajatlarni dalillarini taqdim etishga, ya'ni ularni faqat xayriya yo'lida ishlatishga va'da berishdi. Adliya boshqarmasi bildirgan raddiyada 3 qismdan iborat. Birinchi qismi shu aynan fond mablag'lari hisobidan, ikkinchi qismi qurilish talablari bo'yicha. Qurilish talablari bo'yicha bir jiddiyroq argument berishmadi. Yozgan postimda ham aytib o'tgandim. Qurilishda birinchidan o'sha tuman hokimi borib yordam beramiz degan gapga ishonishgan va shu bilan qolgan. Bu muammo emas, endi uni taqdim qilishdi uni. Uchinchisidan homiylik faoliyati nuqtai nazaridan bu ham juda katta pul haqida ketmayapti. Bu aytilgan ayblovlar shaxsiy fikrimcha fond yopilishi uchun yetarli emas, yetarli sabab emas deb o'ylayman. Bu fond yopilishi uchun arzirli sabab emas. Bular nazarda tutgan o'sha shaxsiy plastik kartaga tushgan hisob pullar agar tasdiqlab berilsa, fond yopilishiga asos yo'q deb o'ylayman. Undan tashqari adliya boshqarmasi mana jurnalist blogerdi. Auditoriya yig'ish uchun yolg'on xabar tarqatyapti deb noto'g'ri qilgan. Bu ishdan men auditoriya yig'ish uchun kelganim yo'q, balki bor xolis xabarni odamlarga yetkazish uchun kelganman. Bitta fond 700 ta xonadonda har hafta 700 ta ijtimoiy himoyaga muhtoj oilani har hafta ta'minlab kelyapti. Bu undan tashqari 132 ta uy qurilyapti. Shu ishlar to'xtab qolmasligi uchun bu fond faoliyati davom etishi kerak deb o'ylayman. Kuzatib boringlar, hozir sud majlisiga sud ishtirok etish uchun fond tomonidan yordam olayotgan bir qator shaxslar, fuqarolar kelishgan. Ular o'zlarining fikrlarini bildirib o'tishmoqchi. Ularning fikrlarini hozir olamiz. Xo'p, o'zingizni tanishtirsangiz. Assalomu alaykum. Men Nizamova Gulchehra. Namangan viloyati Davlatobod tumani tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish bo'limida ijtimoiy xodim vazifasida ishlab kelganman 7 yildan beri. Xo'p, Gulchehra opa, sizlarning tashkilotlaringiz bilganim qadar ijtimoiy himoyaga muhtoj aholi qatlamiga aholi qatlamidan xabar olish, ularni kamchiliklarini hukumatga, hokimiyatga yetkazish, ularga yordam berish, to'g'rimi? Sizlarda shu ijtimoiy himoyaga yordam fuqarolarga yordam berish tartibi qanaqa? Kim qanaqa usulda yordam beriladi? Bizda asosan bizda manzilli xizmat ko'rsatamiz. Yakka yolg'iz qariya va yolg'iz yashaydigan keksalarni u xonadonlarga borib ularni hollaridan xabar olish, uy yumushlarini bajarish, dori darmonlarini yetkazib berish, tibbiy ko'riklardan o'tkazish va asosan ularni moddiy tomondan ta'minlash bilan shug'ullanamiz. Bu qaysi mablag'lar hisobiga bo'ladi moddiy ta'minlash? Bizda tashkilotimiz byudjetli tashkilot, lekin biz mana shu nizomimizda kiritilgan tartib bo'yicha har bayramlarda
nishonlanadigan an'analarda biz homiylar tomonidan ta'minlab beramiz. Demak, homiylik mablag'i hisobiga homiylarni mablag'iga, homiylarni topish, uyushtirish, ularni birlarga, yolg'izlarga biriktirish vazifamiz bo'lib, mana shu vazifamizda bizga asosan mana shu Namangan saxovati yo'lga qo'yilgan bo'lib, Namangan saxovati xodimlari juda katta yordam berishdi. Qaramog'ingizda nechta fuqaro bor? Meni qaramog'imda 10 ta fuqaroyim bor. Doimiy yordam bergan fuqarolar, yordam olib turgan fuqarolaringiz qancha? Namangan saxovati. Shu 10 ta yolg'izimdan 7 talarga yordam berishadi. Davriyligi qanaqa? Qancha vaqt? Davriyligi har bayramda, har 2 oyda, 3 oyda ham, ba'zi juda muhtoj bo'lib murojaat qilib qolsa, har oyda ham bir yordam berishadi. Demak, 6-7 ta sizga o'sha sizga e'tiboringizda bo'lgan ijtimoiy muhtoj aholilar, fuqarolarga doimiy ravishda Namangan saxovat yordam beradi. Xabar olib turishadi. Tuman bo'yicha taxminan qancha fuqarodan bir yordam berishgan deb o'ylaysiz Namangan saxovat? Namangan saxovatida shunaqa tartib borki, ularda har oylik bor karvonlar bo'ladi. Yana bundan tashqari o'sha reja asosida boriladigan xonadonlar bo'ladi. Endi bizda Davlatobod tumanimizda yoki yolg'izlarimizning juda ko'pchiliklardan bir martalik xabar olingan. Uni hisobini taxminan bo'lishi mumkin, bir 50-60% bo'lishi mumkin, 70% bo'lishi mumkin. Lekin mana planoviylar bor, reja asosida boradiganlari juda ham bir tartib bilan borishadi, cheklar bilan, hamma nimalar kompyuterga kirgizib. Sizning fikringizcha Namangan saxovati? Mening fikrimcha 1.5 odamlarimizga xabar olishadi. Sizning fikringizcha Namangan saxovatidagi bir rahbariyati deylar yoki ishchilari bir halol, shu omonatga xiyonat qilmaydigan insonlar deb o'ylaysizmi? Men imminda mana shunaqa o'ylaganim uchun shu bugun shu yerga keldim. Nimaga? Mana karantin davridan biri biz birgamizda saxovat. Aynan men o'zim shaxsan ko'proq birgaman saxovat yigitlar bilan. Endi mana bizda o'zbekchilik, musulmonchilik, men ayol, u yerda faqat erkaklar, yoshlari kattalar hammalar kelishadi. Hali biror marta bir qilbirlik, bir noto'g'ri qarash, bir noto'g'ri bir hali harakat, so'z, harakat, aqalli bir nigoh yo'qda. Men hozir shunaqa gaplarni eshitganim uchun qachon nech kundan beri shu kunni kutdim. Qachon aytarkinman, qachon shularni oxlab kela olarkinman? Bu bo'layotgan bo'xtonlarni oxiri bormikin, buni yechilarmikin degan maqsadda hozir shu yerga kelib turibman. Nihoyatda minnatdormanda shu yigitlardan. Rahmat. Hammalari halol. Juda yurakdan ishlashadi. Hamma narsani unda qilishadi. U uni tushuntirib berish ham qiyinroq. Я Сайфудинова Татьяна Леонидовна. Проживаю в 5-м микрорайоне, дом 52, квартира 58. Пенсионерка, одинокая, постоянно болею, на учете состою, в поликлинике, в Махале состою. Но Махаля нам не помогает. Мы нуждаемся в помощи, но помощи такой нет. Вот. Я благодарна очень группе «Саховат Наманган». Почему? Потому что я в том году 3 месяца лежала, не вставала. Захват Наманган мне помог. И лекарством помог. И МРТ сделали. Сейчас я ходить начала. Сейчас мне легче. Я очень благодарна им. Каждые 2-3 месяца они нам продукты приносят. Одежду приносили. Мы просим, чтоб Сахават Наманган никогда не закрылся. Мы русские, да. Они не имеют значения, что мы русские, узбеки или кто, у них нет такого. Они нацию не выбирают. Правильно. Вот. Я очень благодарна. Сейчас я вот хожу, хоть у меня болит, но я хожу, на ноги встала. Обследование, да, да, обследование полностью сделали мне, помогли. Каждые 2-3 месяца приходят продуктами, помогают, навещают. Так что я очень благодарна, что мы вот махалянам так не поможет, как они. Они постоянно приезжают. Вот спасибо нашей культуре. Мы тоже благодарны очень ей. Она тоже каждую среду, субботу приходит, навещает, помогает нам. Благодаря ей вот мы тоже в этой группе состоим, на учете везде. Дай Бог им крепкого-крепкого здоровья. И дай Бог, чтобы их не закрыли, чтобы дальше они также продолжали работать. И кто
клевету или что-то сделал, пусть Бог судья им. Но мы благодарны очень. Спасибо большое. Олажан, вы станешь кем были, когда турасыз? Мам Алик Валиева Мнавар. Или тортенчи илде тугулганмын. Алиге 4-чи микрорайон, 44-чи дом, 9-чи квартирада турамын. Узум яккаман. Энди 2-чи гурук кузумдан ногурумман. Мен көрүнүп турупту узу. Балажан, Намангян сахаватыдан жардам алып турасызбы сиздин? Алып турамын, дайым. Кайсы вакытта жардам беришет, канака жардамдар беришкен сизге? Алиге Розада, жакында мартта ям беришти жардам. Ама кийин кече ам населегече беришти. Канака көрүнүштө жардамдар беришет сизге? Алиге оокат, озук, кийим, кечек, алиге hamma narsa do, faqat o'zi umuman hamma narsa. Ular haqida fikringiz qanaqa ijod? Ular juda yaxshi ular. Ular juda yaxshi. Har yili, har safar menga yordam berishadi, doim berishadi. Har yili men aliga ikkinchi gurnogironiman ko bar bir kuzimda. O'shaning uchun haliga azoman narsaga yordam berishadi doim. Rahmat. Ko'zlarni ko'zimni ham aliga Aliga kuzum orqasiga loqovinlab qolgan ekan, unda ham yordam berib, mana o'ng kuzum. Bunisi bo'lmasa ekan. Ha, bittasini qilishgan, bittasi imkoni yo'q ekan. Bittasi aliga yuqtirib ko'rgan, tekshirgan, bunisi aliga ochilmasa ekan, mumkin emas ekan. Bittasi yordam berishgan. Ha, bittasi yordam berishdi, hozir hozir yaxshi 80% ko'ribdi men. Obol aliga birta aliga bitta ikkita qator ham ko'ra olmay, 20% ham ko'ra olmay, ashna bo'lib qoluvdi. Loqi undan berishdimi? Ha, yordam berishdi. Narsa bo'ldi. Bir kelib qolmasin debdilar-da, bular ham sahovat bekilsa kim meni boqadi deb hozir. O'shanga aytdim. Hozir sahovat bekilishi mumkin ekan. Sizning fikringiz qanaqa? Qolish kerakmi yoki bekitish kerakmi? Bekilmasin. Axir bizga doim bizdagi qariyalarga yakka yolg'izlarga yordam berib kelishgan. Bizga yordam beradigan odam yo'q-ku axir. Rahmat. O'shaning uchun bekilmasligini istayman. Rahmat. Iltimos. O'zingiz tanishtirsangiz, qayerda turasiz, kimsiz? Men Safarov Namoz Jumayevman. 4-chi mikrorayon, 25-44-chi kvartiraga yashayman ijarada. Yakka yolg'izman, 2-chi guruh nogironiman. Hech kimim yo'q. Sahovat Namangan fondi haqida fikringiz qanaqa ular haqida? Sahovat Namangan fondi bizga menga juda ham ko'p yordam bergan. Oziq-ovqatdan bergan, kiyim-kechakdan bergan, dori-darmondan ham yordam bergan. Ko'p mendan kelib xabar olib ketyaptilar. Har bayramlarga, har hayitlarga shular borlar menga yordamlari juda ham ko'p tegyapti. Fond yopilish ehtimoli bo'lyapti. Bir ikkita hujjatlardagi kamchiliklar sabab nimada bo'ldi? Yopilish kerakmi, yopilmaslik kerakmi? Yo'q, yopilmasin. Menga bo'lsa yopilmasin. Ularning foydalari bizga juda ham ko'p tegyapti. Hop. Men yopilishga qarshiman. Rahmat. Namangan viloyat adliya boshqarmasi vakillari, advokatlar Aybullayeva Sotvoliyeva ishtirok edi. Arizachi Namangan viloyat adliya boshqarmasini tashkilotni tugatish haqidagi taqdimnomasini taraflar tomonidan taqdim etilgan hujjat
hujjatlar, dalillar bilan tanishib chiqib, atroflicha muhokama qilib, taraflarning sud majlisi bergan tushuntirishlari, guvohlarning ko'rsatmalari bilan sud qaror qiladi. Namangan viloyat adliya boshqarmasining Saxovat Namangan xayriya jamoat fondini tugatish haqidagi taqdimnomasi qanoatlantirilsin. Namangan viloyat adliya boshqarmasi tomonidan davlat ro'yxatidan o'tkazilgan Saxovat Namangan xayriya jamoat fondi faoliyati tugatilsin. Saxovat Namangan xayriya jamoat fondi tugatuvchi etib Namangan viloyat adliya boshqarmasi tayinlansin. Xalq klub qaroridan norozi tomon bir oylik muddat ichida shu sud orqali O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi fuqarolik ishlari bo'yicha sud vakolatiga apellyatsiya tartibida shikoyat berish huquqi tushuntirilsin. Sud majlisi yopiq, salomat bo'linglar. Demak, xalq klub qarorini tushuntiraman. Jamoat fondi vakillari o'z tushuntirishlarida ham bayon etib ketishdi. Haqiqatan ham xalqimizga xayriya fondi orqali yordam berishgan, buni hech kim inkor etmaydi. Lekin baribir qonun talablari buzilish holatlarini o'z so'zlari bilan inkor etishmayapti. Shu sababli jamiyat fondi to'g'risidagi qonun talablari, bundan tashqari bir necha qonun talablari buzilganligi sababli sud shu qarorga xulosaga keldi. Sud majlisi yopiq, salom. Hozirgina deyarli 3 soat davom etgan sud majlisi tugadi. Namangan shahar ma'muriy ishlar, fuqarolik ishlar bo'yicha sudida sud jarayonini ko'rib chiqilib, adliya organlari tomonidan Namangan saxovat fondini yopish to'g'risidagi ariza talabnoma qanoatlantirildi. Ya'ni Namangan shahar sudi tomonidan Namangan saxovat xayriya jamoat fondi yopilish bo'yicha qaror chiqarildi. Tushunmadik, taqdim qilingan hujjatlar, vajlar yopilmaslik uchun asos bo'lishi kerak deb hisoblardim. Shuningdek, aniqlangan kamchiliklar fondni yopishga yetadigan darajada katta, yangi fond hajmi bilan solishtirganda katta emasdi. Fond shu vaqtgacha deyarli 25 mingta fuqarolarga yordam bergan ekan, 25 ming marta undan tashqari uylar, tikuv mashinalar qilingan. Lekin afsuski, sud adliya tomonidan keltirgan vajlarni asosli deb topib, fond yopishga qaror chiqardi, lekin bu yakuniy qaror emas. Bu qaror ustidan fond rahbariyati Oliy sudga apellyatsiya bermoqchi. Sud jarayonini davom ettiramiz. Faqat hozirda muammo bo'layotgani, ulardan Namangan saxovatdan yordam olayotgan 700ga yaqin oila 2 oydan beri qiynalishyapti. Bugun 30-40 nafarlar kelishibdi, suddan yig'lab so'rashdi. Bilmadim, endi keltirilgan vajlar asosiy topib yopilish haqida qaror chiqarildi, afsuski. Endi Oliy suddan umid qilib turibmiz, ular bu qarorni bekor qilsin, apellyatsiya beriladi bir oy davomida. Harakatdamiz. Bizni kuzatib boring, sud jarayonini ortib boramiz. Rahmat.